dasturimizni sportga oid xabar bilan davom ettiramiz namanganda milliy sport turlari va xalq o'yinlari musobaqasining respublika bosqichi hamda jismoniy imkoniyati cheklangan o'quvchilar o'rtasida sportning shashka turi bo'yicha respublika birinchiligi o'tkazildi unda 210 nafar o'quvchi yoshlar g'oliblik uchun kurashdilar jismoniy tarbiya va sportni rivojlantirish do'stona aloqalarni yanada kuchaytirish harakatli o'yinlarni o'quvchilar o'rtasida ommalashtirish iqtidorli sportchilar zaxirasini shakllantirish maqsadida tashkil etilgan musobaqada mamlakatimiz bo'ylab ikki yuz o'n nafar o'quvchilardan tarkib topgan jamoalar kuch sinashdi davlatobod tumanining yosh kuch sport majmuasida tashkil etilgan musobaqalar keskin kurashlarga boy o'tgani yoshlar o'rtasida etno sport va milliy qadriyatlarni o'zida mujassam etgan xalq o'yinlariga qiziqish ortib borayotganini ko'rsatdi musobaqamiz to'rt bosqichdan iborat bo'ladi bular birinchi bosqich maktab bosqichi ikkinchi bosqich tuman shahar bosqichi 3-chi viloyat bosqichlaridan saralanib kelgan yosh sportchilarimiz hozir respublika to'y ya'ni 4-chi bosqichida ishtirok etmoqdalar bunday sport musobaqalarini o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad bu albatta milliy qadriyatlarimiz va milliy an'analarimizni kelajak avlodga bekamu ko'z yetkazish hamda o'quvchilar o'rtasida milliy sport turlarimiz va xalq o'yinlarimizna qiziqishlarini oshirish va ommalashtirishdan iborat <Sessizlik> musobaqalarda sakkizinchi o'ninchi sinf o'quvchilaridan tuzilgan jamoalar to'pni almashtirish burgut va jo'jalar olib qochar bo'sh o'rin va arqon tortish kabi xalq o'yinlari yo'nalishlarida o'zaro bellashdilar bu yerg kelguncha viloyat tuman e maktab bosqichlarida ham birinchi o'rinni olib respublikada qatnashish va birinchi o'rinni olib ketish uchun namangan shahriga keldik bu o'yin bizlarga juda katta motivatsiya beradi jamoaviy ishlashni o'rgatadi jamoada bir birini tushunishga bir biriga mehr berishga o'rgatadi shu yerda sportning 64 to'rt katakli shashka turi bo'yicha jismoniy imkoniyat cheklangan o'quvchilar o'rtasida respublika birinchiligi o'tkazildi unda 1 11 sinf o'quvchilari ishtirok etdilar milliy sport turlari va xalq o'yinlari musobaqalar yakunda 1 o'rin namangan viloyati 2 o'rin samarqand viloyati va 3 o'rin qoraqalpog'iston respublikasi va xorazm viloyati jamoalariga nasib etdi g'oliblar tashkilotchilar tomonidan munosib taqdirlandilar